Mana shu muqaddas tuproq maniki bizniki deb yashash. Mana shu yerda ota bobomning xoki yotibdi. Agar shu musaffo osmon mana shu hayot uchun vatanim uchun men kurashmasam, men jonimni fido qilmasam yana kim qiladi deb yashaydigan bolani, yigitni, qizimni ko'rsam agar qanot paydo bo'lganday bo'ladi. Nima deganda, ayni shuni men inson omili deb bilaman. Takror etaman. Men xalqimizga murojaat qilmoqchiman va yoshlarimizga murojaat qilmoqchiman. Avvalambor yoshlarimizga, kelajak yoshlarimizga. Shuning uchun ertangi kunni kim uchun quryapmiz? Sizlar uchun quryapmiz, yoshlarimiz uchun quryapmiz. Lekin agarki yoshlar ertangi kunni tabiatiga, uni yurishi, uni borishi, uni zar muddaolarimizga, maqsadlarimizga erishishimiz uchun albatta kim birinchi navbatda, kim birinchi o'ziga bu mas'uliyatni olish kerak? Yoshlar. Ishonchimiz va tayanchimiz bo'lmuş navqiron avlodning barkamol shaxs bo'lib voyaga yetishini ta'minlash buyuk kelajagimiz poydevorini mustahkamlash yo'lidagi ezgu maqsadlarimizdan biridir. Yoshlarimizning zamon talablariga mos bilimlarni puxta o'zlashtirib, kelgusida malakali mutaxassis bo'lishlari uchun beqiyos imkoniyatlar yaratilayotganligi zamirida farovon kelajak orzusi mujassam. Zero mamlakatning qudratini belgilaydigan omillardan biri bu shu yurtda voyaga yetayotgan yuksak ma'naviyatli, jismonan sog'lom, har tomonlama barkamol avloddir. Bugun yoshlarning ma'nan, intellektual hamda jismonan yetuk bo'lib voyaga yetishlari, o'qib izlanishi, iqtidor va salohiyatini dunyo miqyosida namoyon etishi, o'zi istagan kasb-hunar egasi bo'lishi uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar va amalga oshirilayotgan islohotlar, prezidentimiz rahnamoligida hayotga tatbiq etilayotgan maqsadli dasturlar, yoshlar masalalari davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylanayotganidan dalolatdir. Xususan ta'lim sohasida maqsadli tizimining joriy etilganligi, zamon talablariga javob beruvchi umumta'lim maktablari bilan bir qatorda ixtisoslashgan maktablarning faoliyat yuritishi, yurtimizda Singapur menejmentni rivojlantirish instituti, Turin politexnika universiteti kabi chet el oliygohlari bo'limlarining ochilishi, yoshlarning intellektual salohiyatini yanada oshirish bilan bir qatorda fan taraqqiyoti yo'lida ko'plab yutuqlarni qo'lga kiritishga zamin yaratib kelmoqda. Mamlakatimizda barkamol avlod tarbiyasi yo'lida sport sohasini rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, bugungi kunga kelib, respublikamizda 2000 ga yaqin sport inshootlari barpo etildi. Ushbu inshootlarda millionlab yoshlar sportning ko'plab turlari bilan shug'ullanib kelishmoqda. Respublikamizda 3 bosqichli sport o'yinlarining joriy etilishi, Bunyodkor sport majmuasining foydalanishga topshirilishi esa yurtimizda bolalar sportiga qaratilayotgan e'tiborning yuksak namunasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yoshlarning iqtidor va iste'dodini qo'llab-quvvatlash maqsadida joriy etilgan Zulfiya nomidagi davlat mukofoti, Navoiy, Beruniy, prezident stipendiyalari, O'zbekiston belgisi ko'krak nishoni, Nihol davlat mukofoti kabi rag'batlar ilg'or va tashabbuskor yoshlarga kelgusi faoliyati uchun keng yo'l ochib bermoqda. Kelajak ovozi ko'rik tanlovi, yangi avlod bolalar ijodiyoti festivali kabi tanlovlar esa ko'plab iqtidorli yoshlarni kashf etmoqda. Yurtimizda yoshlar tashkiloti bo'lmuş Kamolot yoshlar ijtimoiy harakatining faoliyat yuritishi esa yoshlar manfaatini himoya qilish yo'lida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ushbu maqsadli ishlarning samarasi yurtimizda kamol topayotgan o'g'il-qizlarning izlanishi, intilishi va muvaffaqiyatli odimlari misolida namoyon bo'lyapti. Xususan mustaqil yurtimizning mustaqil farzandlari ularga qaratilgan e'tibor va g'amxo'rlikni chuqur his etib ildam bormoqda. Kelajak egalarining qo'lga kiritayotgan har bir yutug'i zamirida shukronalik tuyg'usini his etish mumkin. Zero O'zbekiston yoshlari tom ma'noda baxtiyor yoshlardir. Men nimadan g'urlanaman deb mendan so'rasangiz agar, men aytardim, yoshlarimdan, yoshlarim mana bolalarimdan men ko'proq g'urlanaman. Shunday g'urlanamanki, shularni ko'rib televideniyada yo uchrashgan paytda ularni bilimi, ularni intilishi ko'zi yonib turganini ko'rib, men borman, men shu yurtni o'g'loniman,
qizman, man edalik endi janob prezident o'zimni ko'rsataman degan bolalarni ko'rib shunday quvonamanki, xuddiki menda qanot paydo bo'lganday va kerak bo'lsa yangi bosqichga ko'tarishga menga nima madad beradi? Shu bolalarimizning intilishi, bolalarimizning xohishi, bolalarimizning har tomonlama umidi.